بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bugungi navbatdagi suramiz Takvir surasi. Suratul Takvir minas suvaril makkiyya va hiya tu'alicu haqiqatayn hammatayn. Huma haqiqatul qiyama va haqiqatul vahy va risala va kilahuma min lavazimil imani va arkanihi. Takvir surasi ham makki suralardandir. U ikkita muhim haqiqatni muolaja qiladi. Qiyomat haqiqatini va vahiy va risolat payg'ambarlik haqiqatini. Bu ikkala mavzu, ikkala haqiqat bu iymonning talabidan va iymonning arkonlaridan hisoblanadi. Mu'min musulmon odam qiyomat haq ekanligiga iymon keltiradi. Va vahiy haq va payg'ambarimiz alayhissalom oxirgi payg'ambarliklari haq ekanligiga iymon keltiradi. Ibtada'ati suratu bi bayanil qiyamati va ma yusahibuha min inqilobin kawniyin yashmulu ash-shamsa wan-nujuma wal-jibala wal-bihara wal-ardha was-samaa'a wal-an'ama wal-wuhusha kama yashmulu al-bashara ويهز الكون هزا عنيفا طويلا ينتشر فيه كل ما في الوجود ولا يبقى شيء إلا قد تبدل وتغير من حول ما يحدث في ذلك اليوم الرهيب بسورة قيامتنا بيان قلش لي بلان باشلنا وقيامتك sohib bo'ladigan qiyomatda bo'ladigan koinotdagi o'zgarishni bayon qilishlik bilan boshlaydi. Bu koinotdagi o'zgarish quyoshni ham, yulduzlarni ham, tog'larni ham, dengizlarni ham, yerni ham, osmonni ham, chorvalarni ham, vahshiy hayvonlarni ham va shu bilan birga insoniyatni ham o'z ichiga oladi. Koinotni qattiq va uzoq larzaga soladi. Unda vujudda bor narsa, mavjud barcha narsa sarosimaga tushadi. Har bir narsa o'zgaradi. Ana shu og'ir, dahshatli va qo'rqinchli kundagi paydo bo'lgan narsalarning qo'rqinchidan. Hamma narsa o'zgarib ketadi. Idha ash-shamsu kuwirat va idha an-nujumu kadarat va idha al-jibalu suyirat va idha al-aysharu uttilat va idha al-wuhushu hushirat va idha al-biharu sujjirat. Oyat karimalar. Thumma tanawalat haqiqata al-wahyi va sifata an-nabiy alladhi yatalaqqahu ثم شأن المخاطبين بهذا الوحي والرسول الذي نزل لينقلهم من ظلمات الشرك والضلال الى نور العلم الى نور العلم والايمان سن بو سوره كريمه وحي حقيقه وزجاله وانا شو وحيني قبول قلغان Nabi sallallohu alayhi va sallam payg'ambarimizning sifatlarini o'z ichiga oladi. So'ng ana shu vahiy bilan xitob qilinganlarning ishlarini o'z ichiga oladi. Va osmondan nozil bo'lgan Allohning elchisini elchisi to'g'risidagi xabarlarni o'z ichiga oladi. U elchi insoniyatni shirk va zalolat zulmatidan ilm va iymon nuriga ko'chirgan. Fala uqsimu bil khunnasil jawaril kunnas wal layli idha as'asa was subhi idha tanaffas. Innahu laqawlu rasulin karim. Al ayat.
واختتمت السورة الكريمة ببيان بطلان مزاعم المشركين حول القرآن العظيم، وذكرت أنه موعظة من الله لعباده. وبو سورة كريمة مشرك لنا دعوالر باطل إكان لغن بيان قلشلي بنا نخايا سيئتاد ولنا قرآن ولو قرآن ني أطراف داية دعوالر ني باطل إكان لغن بيان قلشلي بنا تغلنا. و او قرآن كريم الله تعالى دن بندلر وچن موعظة إكان لغن ذكر قلاد. فأين تذهبون إن هو إلا ذكر للعالمين لمن شاء منكم أن يستقيم وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. آية كريمة لربنا سورة كريمة نهاية يتاد. إن بو سورة إمام نسفي رحمة الله عليه مدارك التنزيل وحقائق التأويل تفسير لردن وقبيش تشلينا نيات خيامس. سورة التكوير مكية وهي 29 آية. تكوير سورة مكية دور و 29 آية دور. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت ذهب بضوئها من كورت العمامة إذا لففتها أي يلف ضوءها لفا فيذهب انبساطه وانتشاره في الآفاق. إذا الشمس كورت، كورت لفظنا ذهب بضوئها دي بتفسير قبلر وقتي كي قياش نوري كتكزلسة قياش سندرلسة قياش سندرلسة كورت، كورت العمامة ديگن سوزدن آلنگن إذا لففتها يعني سل أورالد ديلاد اون غرسين سل أورالد ديلاد أي يلف ضوءها لفن قياشنين نور أورال قلت فيذهب انبساطه وانتشاره في الآفاق اون أفقلرده يايلش كت قلت. وارتفاع الشمس بالفاعلية ورافعها فعل مضمر يفسره كبرت. إذا الشمس ذاك الشمس رف بوليبت فاعل لككرة بنايف نايف فاعل ون رف قلوش فيل تقدير ده بار بيرك فيل يفسره كبرت كي إنك لكن كبرت أنا شو فيل نتفسير قلاد يعني إذا كبرت الشمس كبرت لأن إذا يطلب الفعل لما فيه من معنى الشرط چونكي اذا بو فعل ني طلب قلاد اوزدن كين فعل كيلشن طلب قلاد چونكي اوندا نما شرط معناسي بار. واذا النجوم انكدرت تساقطت وقتي كي يلدزلر توكلسا. واذا الجبال سيرت عن وجه الارض وقتي كي تاغلر yer yuzidan sayr qildirilsa haydalsa va ubidat uzoqlashtirilsa au suyirat fil jawi tasyir as-sahabi yoki suyirat fil jawi havoda uchirib yuborilsa xuddi bulutlarni sayr qildirgandek bulutlarni haydagandek shunday salobatli tog'lar qiyomat kuni haba manthura xuddi charchilgan changga o'xshab va bulutlarga o'xshab havoga uchib ketadi. Va idha al-ishar uttilat va idha al-ishar jam'u ashra'a va hiya an-naqatu allati ata ala hamliha 10 ashhurin thumma huwa ismuha ila an tad'a li tamam as-sanati. Al-ishar bu ashroni jami u homilasiga 10 oy to'lgan urg'ochi tuyaga aytiladi. So'ng ana shu ishor shu tuyani ismiga aylandi. To o'sha 1 yosh yoshiga to'lguncha, ya'ni o'sha tulg'og'i bo'lgancha, tuqqancha ana shu ishor deyiladi. 10 oylik homilasi bor tuya aslida ashirdan olingan. وإذا العشار عطلت أهملت
عطلها أهلها لاشتغاله بأنفسهم، وكانوا يحبسونها إذا بلغت هذه الحالة لعزتها عندهم ويعطلون ما دونها. قشان كي أنا شو خاملادار تويالر اعتبارسز قوي ببارلسة عطلت ديگن سوزن تفسير قلياتلر أهملت معناسته، يعني اعتبار قمستن تشلب قويغن عطلها أهلها ونا أهل تويالر تشلب قويغن باعتبار وزلر بنا وزلر مشغول بولغنلك لاروشن. وحالاً كي عربلر تويا منا شو حالتكي يتكند حاملسي اونايلكي يتكند ولارن نزده بو تويا جد ازتلي تويا خصابلن عزيز خصابلن اونو بايلب كبرا اعتبار بيردگن حالتكي تويا نهم ولار اسلردن چقرد تشلب قوياد وشه اونايلك حاملسي بار تويا نه بايلب اعتبار قلب قريرين بولدده باشقسن قوار ارد اند بونو هم قوار ارد بومن انا هم ايش كم يشي بومين چونك اوزلار بنا اوزلار آوارا بو قولد ولانه وشهر انش این عزیز نرسسی هم قرمی قوید اولر عطلت بالتخفیف عن البزی عن البزی بزی تخفیف عطلت قلب او قوید نگلر و اذا الوحوش حشرت جمعت من كل ناحیت قچان کی وقتی کی وحشیلر هر چکدن نما جمع قلنسه یغلسه حشراتنا جمعت ديب تفسير قبلر قال قتادة يحشر كل شيء حتى الذباب للقصاص حم نرسى يغلد حتى بشهم قصص على الشن فإذا قضي بينها رد ترابا أنا ولأن ورتست حكم شخال لينن كين حقلر أداق لينن كين ولأن تبرق قيلن كتن فلا يبقى منها إلا ما فيه سرور لبني آدم كالطاووس ونحوه فقط قال ديگن نرسى آدملرگه جنتته نما سرور بخشیده قله ديگن حيوانلار قله خود طاووس كه اوخشيگن طاووس و شونگه اوخشيگن نرسى وعن ابن عباس رضي الله عنهما حشرها موتها وإذا الوحوش حشرت ابن عباس رضي الله عنهما حشرها موتها ديبلر حشرت مراد حم وحشيلر اذرلسة ديب تفسير قيانا قلر حشر قلشلي بو اولش ديب تفسير قيانا قلر يقال إذا أجحفت السنة بالناس وأموالهم حشرتهم السنة چونك عربلر ده شن ده نرسة باركن شن ده إبارة باركن آدملرگه قحتشلك زرر yetkisi odamlarga mollarga qahatchilik zarar yetkisi hasharat humus sinnatu deb qo'yar ekan. Hasharat hum bitta amotat hum ma'nosida. Ularni qurg'oqchilik o'ldirib qo'ydi deyishar ekan. Shunda o'sha hashr o'lim ma'nosida keladi degan ekanlar. Wa idhal biharu sujjirat. Sujjirat makkiyun va basriyun min sajrat tannura. إذا ملأه بالحطب أي ملئت وفجر بعضها إلى بعض حتى تعود بحرا واحدا قشان كي دينجزلر قزدرلسة مكي وبصري قارلر بصرالي مكيالي قارلر سجرات أقيانا كالر بو سجرة تنوردن علينيان قشان كي أوتم ملن تندر تولرلسة سجرة تنور نبشلتلر إشلتركن ay muliyat sujjirat muliyat ma'nosida qachonki dengizlar to'ldirilsa va fujjira ba'duha ila ba'din ba'zisi ochilib ba'zisiga nima o'tib ketsa hatto ta'uda bahran wahidan hamma dengizlar bir-biriga o'tib yorilib portlab bir-biriga o'tib bitta dengizga aylanadi va qila muliyat niranan li ta'zib ahli an-nar ana shu dengizlar bir qilda kelgan ekanki bir tafsirida shu dengizlar hammasi bir biriga ochilib katta dengizga aylanib u yana olov bilan to'ldirilar ekan do'zax ahlini azoblash uchun va idhan nufus zuwijat qurinat kullu nafsin bi shakliha as-solihu ma'a as-solihi fil jannati va at-talihu ma'a at-talihi fil nari qachonki nafslar
bir-birlariga yaqin qilinsa. Zuvvijatni qurinat deb tafsir qilibdilar, yaqinlashtirilsa, kulli nafsin bi shakli, har bir nafs o'zini shakli bilan, o'zini jinsi bilan. Solih odam solih odamda jamlan, solih odam bilan jamlanadi jannatda. Talih odam talih degani g'ayri solih degani, solih bo'lmagan odam. Talih odam do'zaxda talih bilan nima? Jamlanadi. Ya'ni insonlar o'zlarini jinslar bilan jamlansa. Al qurinatil arvohu bil ajsadi. Yoki shunday tafsir beribdilarki, ruhlar, jonlar jismlar bilan, jasadlar bilan jamlansa. Au bi kutubiha va a'maliha. Yoki kitoblari bilan, nafslar nima? Kitoblari bilan, amallari bilan, kitoblari bilan degan nomay amollar va amallar bilan jamlansa degan. Au nufusul mu'minina bil huril ayni va nufusul kafirina bis shayatin. Yoki mu'minlar nafslari jannatdagi hurlar bilan bo'lsa, kofirlarning nafslari shaytonlar bilan jamlansa deb tafsir beradilar. Va idhal maw'udatu al madfunatu hayyatan va kanat al arabu ta'idil banati ta'idil banati خشية الإطلاق وخوف الاسترقاق سئلت سؤال تلطف لتقول بلا ذنب قتلت أو لتدل على قاتلها قشان كي ترك لكم كملغان قص سورة الانسة موؤودة المدفونة بحية موؤودة ديگانة ترك لكم كملغان قص ديگان عربلر وش آيلة ده islomdan oldin johiliyat davrida oilada arab oilasida jazirada qizaloq tug'ilsa u oila uchun or hisoblangan. Haligi qiz o'yinchoq o'ynaydigan holatiga yetganda 5-6 yosh bo'lganda onasi uni chiroyli qilib kiyintirib bergan. Otasi sahroga borib yerni qazib haligi joyiga qo'g'irchoq olib tashab, qo'g'irchoqdagi oldiga o'sha qizchani tashib uni ovora bo'lganda ko'mib tashlagan. Shunaqa vahshiyliklar bo'lgan, g'ayri-insoniy holatlar. Biz din islom kelib ana shunday g'ayri-insoniy holatlarni hammasiga chek qo'yganidek, bu masalani ham muolajasini qildi. Alloh taolo juda qattiq tahdid bilan oyat karimani nozil qildi. Qachonki tiriklay ko'milgan qizlar so'ralinsa. Ya'ni kim tiriklay ko'mgan bo'lsa, albatta uni qiyomatda hisob-kitob bor. Unga javob beradi. Uning jazosini oladi. Nima uchun ko'mgan? Avvalambor ularga or hisoblangan. Va faqirlikdan qo'rqqan, chunki qizni qo'ldan kasb qilish kelmaydi. Va uni bar biron cho'ri so'p ketadi, cho'risi qul bo'lib ketadi, sotilib ketadi degan xavf bo'lgan. Su'ilat su'ala talattufin li taqula bila zammin qutiltu. Aslida o'sha qizni ko'mganlar so'ralinadi, nima uchun ko'mding deb, lekin oyat karimada qiz so'ralinadi. Tiriklar ko'milgan qiz so'ralinadi. Bunda lutf suoli bor. Qizni nega seni ko'mdi deb qizga tahdid qilib so'ralmaydi. Qizga lutf ko'rsatib so'raladi. Seni kim ko'mdi? Seni qanday qo'llar bordi ko'mishga? Degan narsada qiz bolaga lutf ko'rsatish bor. U bilardan meni qutildi. Men begunoh ko'milganman deyish uchun so'ralmadi. Yoki qotiliga nima dalolat qilib qotilni ko'rsatish uchun ishora qilish uchun undan so'raladi. Aw huwa tawbihun li qatiliha yoki bu so'roqda uni qotiliga tawbih bor. Unga qattiq tahdid bor, uni koyish bor, unga itob bor. Bi sarfil xitobi anhu undan xitobni nima burishlik bilan qotiliga xitob qilinmayapti-da, qizdan so'ralinyapti. Nima uchun seni o'ldirishdi? Aslida boya qotiliga sen nima uchun o'ldirding? Unga qaraganda seni nima uchun o'ldirdilar? Degan narsada tavbih nima? Koyishlik itob kuchliroq bo'ladi. Azob kuchliroq bo'ladi. Ka qawlihi a anta qulta lin-nasi. Moida surasidagi mana bu oyat karimadagi savolga o'xshaydi. Iso alayhisalomga Alloh taolo a anta qulta lin-nasi. A anta qulta lin-nasi takhiduni va ummi ilahayn min dunillah. Alloh taolo Iso alayhissalomga shunday savol qilar ekan. Sen odamlarga aytdingmi?
meni va onamni ikkita iloh qilib olinglar Alloh taolodan boshqa deb san aytganmisan odamlarga. Vaholanki Iso alayhissalom unday buyurmaganlar. Iso alayhissalom hayotlarini-da qavmlarini nima tavhidga buyurib ketganlar. Iso alayhissalom buyurmaganliklarini Alloh taolo juda yaxshi biladi. U kishiga murojaatlaridan murod u kishini va onalarini iloh deganlarga asli xitob, tavbih, ularni koyish, ularni san aytdingmi bularga? Tabiiyki u kishi yo'q, men aytmadim. Nima buyurgan bo'lsang o'sha narsaga buyurdim deyishlari aniq. Va shunday ham dedilar. Bi ayyi zambin qutilat? Qaysi gunohiga ko'ra u tiriklay ko'milgan qiz o'ldirildi? Va bi tashdidi yazidu. Yazid qutilat o'qigan ekanlar. Tashdid bilan. Va fihi dalilu ala anna atfal al-mushrikina la yu'azzabuna. وعلى أن التعذيب لا يكون بلا ذنب. من أبو آيات كريمة دليل باركي مشرك لرني يعش ولا لاري يعش لقيده ولا بكتسة ولا رازب لهم ميد. çünkü ولا غير مكلف مكلف بوميد. وعذاب لشلك جناحسز بوميد. بيه جناح بندن ما عذاب لهم ميد. أنا شو الناس اللي رجعنا ما دليل بار. وإذا الصحف نشرت فتحت وقتی که صحیفه لر آچلسا و بالتخفیف مدنی و شامی و عاصم و سهل و یعقوب نشرات دیب تخفیف بلن اقوی نکنلر بو قارلر و المراد صحف الاعمال تطوى صحیفه الانسان عند موته ثم تنشر اذا حوسب بنا مراد عملر نما صحیفه لر دور insonni amal sahifalari o'lganida yopiladi. So'ng hisob kitob qilinganda ana shu sahifalar ochiladi. Va yajuzu an yurada nushirat bayna ashabiha ay furriqat baynahum. Yoki nushiratdan murod iroda qilinsa bo'ladi, o'sha sahifa amal sahifalari egalariga tarqatiladi degan ma'noda. Va ila as-sama'u kushitat. Qachonki osmon qo'porilsa قال الزجاج قلعت كما يقلع السقف انا الزجاج aytibdilarki u ko'chilsa osmon ko'chilsa xuddi shift ko'chilgandek va iza al-jahim su'irat vaqtiki jahannam qizdirilsa u qidat iqodan shadidan qattiq qizdirishli bilan qizdirilsa bit tashdid shami va madani va asim va g'ayru hammad va yahya للمبالغات انا سعيرت تشديد بلا اوقيان اكنلر شام مدينه قارلر و قاسم حمد و يحيى لر بي تشديد اوقيان تخفيف بلا اوقيان اكنلر تشديد بلا اوقيانلر ده اوقيانلرن قراءته ده مبالغه بار واذا الجنه ازلفت ادنيت من المتقين وقتي كي جنت متقيلرغه نما يقنلاشتيرلسا yaqin qilinsa. Va uzlifatil jannatu lil muttaqina ghayra ba'id. Alloh taolo boshqa oyat karimasida shunday marhamat qiladi. Jannat muttaqi bandalariga uzoq bo'lmagan holda yaqinlashtirilsa. Qof surasini 31-chi oyat karimasida shunday kelgan. Fa hadhihi 12 khaslatan 6 minha fid dunya والباقية في الآخرة. من يقارد أن إكتا بولادين إش بيان قلد. أنا شنو ألت تاس بدنيا دا قال يعني نما ألت تاس آخرة بولاد. ولا وقف مطلقا من أول السورة إلى ما أحضرت. ما أحضرت كيش سورة باشتن نما وقف قلشلك يوق. لأن عامل النصب في إذا لأن عامل النصب في إذا جاء في إذا الشمس وفيما عطف عليه جوابها وهو علمت نفسه. چونكي نصبنا عامل نصبنا عامل عمل قلوچسي إذا الشمس دايه وأنجا عطف قلنجان نرسلر دايه نصبنا عامل
İzani nəmə cevabıdır. İzani cevabı alimet nefsi. Ey kullu nefsin ma ahdarat min khayrin ve şerrin. Her bir nefs ana o şekunda her bir nefs nəmə taqdim kılgən nəsəsinin kılgən yaxşı əməlini həm yaman əməlini həm o şekunda bilər. Alimet nefsinden murad berçe nefs. Ve zarureti inqita'i nefesi ala kulli ayetin cüvvizel vakfu. Yani de ma ahdarat keçe vakf yok dedi ki toktaş. Eğer nefesini üzüşlük zaruret bu kalsa, nefes yetmeye kalsa, bunda her bir ayette vakf kılışlıyım mı? Caiz. Ma ahdarat min khayrin ve şerrin. Yani ne mana hazır kılgen olsa, ne mana takdim kılgen olsa, yakşılayım, yamanlayım, hemmesini nefs bile. فلا أقسم بالخنس الجوار الكنس والليل إذا عسعس فلا أقسم لا زائدة فلا أقسم ذا لا زائدة بالخنس بالرواجع زائدة بغنكين شند خنسن رواجع دي بيريبتلر خنسن مراد أصل يلدزلر رواجع دي يعني راجع يعني جامع قيتوشي يلدزلر دي يعني. Fela uqsimu. Elbette qaytuvchi yulduzlar bilan qasam ichaman dedi Alloh. İzkarra raji'an ila avvalihi. Sen yulduzni o'sha oxir burjning oxirida ko'rsang, u avvaliga nima? Qaytadi. Qaytuvchi bo'ladi. Oxiriga borgandan keyin yana avvaliga qaytadi. Al-jawari as-sayyara. Sayyara yulduzlar. Al-kunnasi al-ghuyabi. Sayyara degan sayr, al-jawari sayyora degan sayr qiluvchi yulduzlar. Yulduzlar asosan kechasi sayr qiladi. Al-kunnasi al-ghuyabi va berkinuvchi yulduzlar, g'oyib bo'luvchi yulduzlar. Kunduzi yulduzlar nima? G'oyib bo'ladi. Men demak, burjning oxiriga yetgandan keyin orqaga qaytuvchi, kechasi sayr qiluvchi va kunduzi g'oyib bo'luvchi yulduzlar bilan qasam ichaman dedi Alloh. Kunnas min kanasal wahshu. Kunnas kanasal wahshu iborasidan olingan. Iza dakhala kinasahu. Vahshi hayvon iniga kirsa nima? Kanasal wahshu der ekan. Qila hiya darari al-khamsa. Ba'zi ulamolarimiz buni 5ta sayyora debdilar. Bahromu va Zuhalu va Utoridu va Zuhratu va al-Mushtari. Ular mana shular: Bahrom, Mars, Zuhal, Saturn, Utorid, Merkuriy, hozirgi zamon tili bilan Zuhra, Venera deb nomlangan sayyora va Mushtari bu Yupiter. Tajri ma'ash-shamsi wal-qamari va tarji'u hatta takhtafi tahta daw'ish-shamsi. Fakhunusuha ruju'uha va kunusuha ikhtifa'uha tahta daw'ish-shamsi. وقيل هي جميع الكواكب. من ابو بيشت سيارة قياش و آي بلن برية يراد ترجعو حتى تختفي و قيت ديانا وشا قياشنا نورنا أصدد نما مخفي بول قيت كنده وشا كرميد مخفي بول دمك خنوس ديانا رجوع قيتشي ديانا خنس خنوس ديانا bu quyoshni nurini ostida nima ko'rinmasligi maxfiy bo'lishi va qila ba'zilar aytgan ekanlarki bu yuqoridagi yulduzlardan murod barcha yulduzlar va layli iza as'asa aqbala bi zalamihi aw adbara o'zini zulmati bilan qorong'i bilan kirib kelgan yoki qaytgan kechaga qasam. Alloh taolo kechaga qasam ichyapti. Kecha zulmati bilan yuzlanadi yoki orqaga qaytadi. Shuning uchun as-asa degan so'zni ishlatilyapti. Aqbala bi zalamihi desa ham bo'ladi, ya'ni zulmati bilan yuzlanib keldi, kirib keldi. Yoki adbara desa ham bo'ladi. Adbara degani o'zini zulmati bilan qaytib ketdi degan. Qarang, ham kelishligiga,
ham qaytishligi ishlardagi so'z ekan. Asosan ikkita tafsirni bersa bo'ladi. Ikkalasi bir-biriga zid. Kelish va ketish. Fahuva minal azdodi. Ana bu kalimalar azdod kalimalardan hisoblanadi. Azdod degani qarama-qarshi tarafi bor kalimalar. Unga ham ishlatsa bo'ladi, kelganiga ham ketganiga. Was-subhi idha tanaffas. Imtadda Allohu. Nafas olib kelgan subhga qasam. Imtadda Allohu nafas olishi uni nima? Nurini cho'zilishi. Walamma kana iqbalu subhi yulazimuhu ar-ruhu wan-nasimu ju'ila zalika nafasan lahu majozan. Subh yuzlangan paytda insonga bir o'sha subh bilan birga bir rohat keladi. Ha? Va nasim yengil shabada keladi. Bas shundaykin shuning uchun ju'ila zalika nafasan lahu. Mana shu holat unga subhga nafasdek berildi. Nafas olsa degani inson rohatlanadigan narsa. Va yengil shamol, yoqimli shamol bor, nasim. Unga mana shu narsa majozan berildi. Qasamning javobi innahu ay al-Qur'ana laqawlu rasulin ay Jibril alayhi salam. Bu javob qasam bo'lib kelyapti. Innahu laqawlu rasulin karim. Albatta bu, ya'ni Qur'oni Karim rasulning qavlidir. Elchining so'zidir. Elchidan murod Jibril alayhi salam. Wa innama udifa al-Qur'anu ilayhi li'annahu huwa alladhi nazala bihi. Asli Qur'oni Karim Allohning kalomi. Bu yerda nima uchun elchining so'zi qavli deyildi? Ha, elchiga izofa qilindi. Nisbat berildi. Chunki elchi Jibril alayhissalom ana shu narsani nima? Nozil qilgandir. Sabab. Karimin inda robbihi. U elchi Jibril alayhissalom Robbisining huzurida mukarramdir, karamlidir. Zi quvvatin, qudratin ala ma yukallafu la ya'jizu anhu va la yad'ufu. Quvvatlidir, quvvat egasidir, qudrat egasidir. Nima taklif qilinsa, nima buyurilsa, unga quvvat yetadi. Undan ojiz qolmaydi va zaiflik ham qilmaydi. Inda zil arshi, inda Allohi makinin, zi jahin va manzilatin. Inda zil arshi, arshning huzuridadir, ya'ni Allohning nazdidadir. Makinin, zi jahin va manzilatin, makonat egasi, martaba egasidir. ولما كانت حال المكانه على حسب حال المكين قال عند ذي العرش ليدل على عظم منزلته ومكانته انا مكانتني حالتي مكان وشه مكانني egallovchini holatiga yarasha berildi ha عند ذي العرش ulug makon berildi ha nega chunki osha makonni egallovchi makin nima osha narsaga loyiqligi uchun liyadulla ala izami makonatihi manzilatihi va makonatihi ana u kishini manzil makonlarni ulug'ligiga nima dalolat qilishligi uchun ayinda zil arshi dedi Alloh muto'in thamma ay fis samawati yuti'uhu man fiha aw inda zil arshi ay inda Allohi yuti'uhu malaikatuhu almuqarrabuna yasduruna an amrihi va yarji'una ila ra'yihi. U yerda itoat qilingandir u kishi, u zot, Jabroil alayhissalom. U yerda degani osmonlarda. Osmonlarda kim bo'lsa, Jabroilga nima itoat qiladi. Yoki inda zil arshi, thammadan murod, u yerda degani arshning egasini huzurida. Inda Allohi, Allohning nazdida degan. Muqarrab farishtalar ham itoat qiladi. Uning amri bilan, buyrug'i bilan boradilar, uning ra'yiga ko'ra nima? Uning ra'yiga qaytadilar. Muqarrab farishtalar ham. Aminin alal vahiy. Vahiyga nima? Omonatdordirlar. Va ma sohibukum ya'ni Muhammadan bimajnunin. Va sizlarning sohibingiz, ya'ni Muhammad sallallohu alayhi va sallam majnun emaslar. Kama taz'umul kafaratu. Kufr keltirganlar nima? Gumon qilganlaridek, o'ylaganlaridek. Va huwa atfun ala javobil qasami. Va bu ham javobi qasam yatf. Javobi qasam innahu laqawl rasulin karim. Wa laqad ra'ahu bil ufuqil mubin. Wa laqad ra'ahu
رأى محمد جبريل عليه السلام على صورته بالأفق المبين. محمد عليه السلام جبرائيل عليه السلام o suratlarda açık ufukta gördüler. Bi matla'i şemsi, ufukta murad matla'u şemsi deftiler müfessirimiz, kuyaşlı nime çıkadigen cahit. Ve ma huwa alel gaybi ve ma Muhammedin alel vahiy bi zaninin bi bakhilin. Muhammed aleyhisselam vahiyge, yani gaybge, gayb hem nime, gaybden kelgen vahiy. Vahiyge bakhil emesler. Yani bazısını ayetip, bazısını ayetmeyi koymadılar. Vahiyden nimen kabul kılsalar gaybden, hammasini yetkizerler. Min al-zanni ve huvel buhlu. Zannin, zannan alingen buhul, bakhilli manasıdır. E la yabkhalu bil vahiy kema yabkhalu l-kahhanu ragbeten fil hulvani. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz aleyhisselam vahiyye bakhillik kılmagenler. Huddi, kahınlar, falbınlar, bu bakhillik kılgeni değil. Falbinlerde hulvanda rağbeti vardı. Hulvan deyene ola diyen derse. Adamlar bir diyen derse. O şenge temelleri varlık için öyle bakhillik yiyen. Bensin etkin, bensin etmeyin. Bel yuallimahu kema ullime. Belki nimene bildirgen bulsa hemmesini bildirgenler. Ve la yektumu şeyen mimma alime. Bilgen derslerinin bir an derslerini birikilmediler. Bizaninin Mekkin ve Ebu Amrin ve Aliyyun. Mekke karıları ve Ebu Amr ve Aliler bir zanin deyip tanızası bilen oku gene gelirler. Ey bir müttehemin. Manası müttehem degen manası buladı. Muhammed Aleyhisselam deme gayipke müttehem bulma gelirler. Yani tuhmet kılıngen bulma gelirler. Fe yenkusu فينقص شيئا مما اوحي اليه او يزيد فيه وكشي هيك كم تهمت خلال ميد بران نرسن ما بلغان نرسن بران نرسن كما يترد وحي قلنغان نرسن بران نرسن كما يترد يكي ونغي بران نرسن قوش تديب هيك كم تهمت خلال ميد پيغمبرمز تهمت خلال ميد من الظنة وهي التهمة ظنين ظنة دنالنغان تهمت معناس وما هو وما القرآن بقول شيطان رجيم طريد قرآن الكريم الله نيم مرحمة دن قولين لعنت لنجن شيطان سوزي إمس وما تنزلت به الشياطين شعراء سورة 210 آية كريمة الله تعالى قرآن الكريم الشيطان لن نازل قلمة دير أي ليس هو بقول بعض المسترقة للسمع ويوحيهم إلى أوليائهم إلى أوليائهم من الكهنة يعني ولا روشة بعض سما خبرلرنى أغلديان فرشتلرنى أغلديان جنلرنى سوزمس وجنلر وزلرنى نما وليلرگه وزلرنى أدملرگه نما onu vahiy kıladigan. Kahinlerden bo'lgan egalariga, valilariga, do'stlariga bildiradigan, o'zlari o'g'irlab olgan samo xabarlardan emas. Fa'ina tadhhabun istidlalun lahum kama yuqalu li tariki al-jadati i'tisafan aw dhahaban fi bunayyat at-tariqi ayna tadhhabun? Fa'ina tadhhabun? Aynı degani o'zi istifhom kalimasi, ha? Qayerga ketyapsizlar? Bundan murod ularni zalolatda ekanligiga tanbeh berish. Qayerga ketyapsiz? Ha, siz adashib ketyapsiz degan ma'noda o'zimizda ham shunday ibora qayerga ketyapsiz? Deymiz-ku, yo'ldan adashgan odamga. Bu yoqda yo'l. Qayerga ketyapsiz? Deyiladi. Bu so'rash ma'nosida emas, savol ma'nosida emas. Ularni zalolatda adashgan yo'lda ekanliklariga tanbeh. كما يقال لتارك الجادة تور يولنو ترقيان اعتصافا عدشب عدشب ترقيان آدم يوكي كتكينة كتكينة يولارجا كت قويان آدمجا كت يولن تشب اين تذهب قاكت يبسن ديش ممكن مثلت حالهم بحاله في تركهم الحق وعضولهم عنه الى الباطل انا
ularning holatlari o'sha yo'lda adashgan odamni holiga o'xshatildi. Haqiqatni tark qilishlikda va undan botiliga ko'chib ketganligida, burilganligida. وقال الزجاج معناه فأي طريق تسلكون أبين من هذه الطريقة التي بينت لكم زجاج aytdilar ki buning ma'nosi men sizlarga bayon qilgan mana bu yo'ldan ham ravshanroq qaysi yo'lga siz ketyapsiz qaysi yo'lga kirdingiz degan ma'no bo'ladi dedilar وقال الجنيد فأين تذهبون عنا وإن من شيء إلا عندنا Junayd shunday ma'no beribdilarki, siz bizni oldimizdan qayerga ketyapsiz? Vaholanki hamma narsa bizning huzurimizda-ku. In huwa illa zikrun lil alamin, mal Qur'anu illa 'izatan. Mal Qur'anu illa 'izatan lil xalq. Qur'oni Karim butun olamlarga zikrdir. Butun xalqqa nima? Mau'izadir. لمن شاء منكم بدل من العالمين لمن عالمين دن ما بدل وليبت أن يستقيم لمن شاء منكم أن يستقيم بطن عالم لرجع ذكر ديت ده وندن بدل قلب كم استقامتنا حالسة استقامت مستقيم يولنا حالسة أنا شو لرجع نما موعظة در أي القرآن ذكر لمن شاء الاستقامته يعني أن الذين شاءوا الاستقامة بالدخول في الإسلام هم المنتفعون بالذكر يعني قرآن الكريم استقامتنا حاهلغن لرجع ذكر در يعني استقامتنا حاهلغن لر إسلامي كرشلي بلا ولر شو ذكرنا قرآن الكريم نفع الوچلر در فكأنه لم يوعظ به غيرهم قوياكي ولردن باشقلر وبلن نصيحة لنبين Qur'oni Karim zikr kimga? Istiqomatni xohlaganlarga. Ha? Islomga kirishlik bilan. Boshqalarga mauiz emas. Va in kanu mauuzina jami'an va holanki hammasi nasihat qilinsa. Nasihatni hamma yaqinda. Qur'onni hammaga aytiladi. Lekin o'sha istiqomatni xohlaganlar undan nasihat oladi. Xohlamaganlar undan nasiba ola olmaydi. Va ma tasha'una al-istiqomata illa an yasha'a Allahu Rabbul alamin. Malikul xalqi ajma'in. Sizlar istiqomatni istiqomat degani islomiyatda mustaqim to'g'ri yurish. Xohlamaysizlar, magaram Alloh taolo Robbul alamin butun olamlarning Robbisi xohlasa bo'ladi. Alloh taolaning xohishi bilan bo'ladi. Butun xalqning moliki egasi bo'lgan zot. Alloh taolo hammamizga shariati islomiyada istiqomat ato etsin, to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته